Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, e'tiboringiz markazda TTV yangiliklar informatsion dasturi studiyada Mohinur To'rabayeva. To'rtko'l tumaniga O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi biznes ombudsman yetakchi inspektor Doniyor Mirzaahmedov tashrif buyurdi va bugungi kunda tumanda atrof-muhitni yaxshilashga qaratilgan ishlar bilan yaqindan tanishdi. Yurtimizda aholining turmush tarzini yaxshilashga, hayoti sifatini oshirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar jumlasida mamlakatimizda ekologik vaziyatni yaxshilashga qaratilgan chora-tadbirlarni ham alohida ta'kidlab o'tish kerak. Xususan To'rtko'l tumani hokimligi mas'ullari hamda O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi biznes ombudsman yetakchi inspektori Doniyor Mirzaahmedov tuman hududidagi tadbirkorlik subyektlari faoliyati va yashil makon umummilliy loyihasi doirasida daraxt nihollarini ekish bo'yicha olib borilayotgan ishlar bilan tanishdi. Hamda bu borada targ'ibot tashviqot yumushlari olib borildi. Hamda tadbirkorlik subyektlarida yaxshi niyatlar bilan ko'chatlar o'tkazildi. Shuningdek, Agro To'rtko'l tekstil klaster mas'uliyati cheklangan jamiyat ishchi xodimlari bilan birgalikda Ulug'bog' ovul fuqarolar yig'ini hududidagi avtomashinalar yo'li bo'yida 5.1 km uzunlikdagi hududda ham obodonlashtirish ishlari olib borildi. Ushbu hududga jami 3800 tub manzarali daraxt ko'chatlari ekish ko'zda tutilgan bo'lib, shulardan hozirda 3 km yo'l bo'yida obodonlashtirish ishlari amalga oshirilib, 380 tub manzarali daraxt ko'chatlari ekildi. Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi tomonidan bir qator tashkilot vakillariga sog'lom ovqatlanish borasida keng turda tushuntirish ishlari olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik Palatasi Fan ta'lim, Madaniyat va sport masalalari komitetining 2023 yil 5-iyundagi qarorida belgilangan vazifalarning ijrosini ta'minlash maqsadida maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ovqatlantirishni tashkil etish bo'yicha metodist Tamara Yusupova maktabgacha ta'lim tashkilotlarida sog'lom va xavfsiz ovqatlantirishni tashkil etish mavzusida seminar-trening tashkil etdi. Seminar-treningda tumandagi barcha davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarining hamshira va oshpazlari ishtirok etdi. Treningda tuman sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi bosh shifokori Xushnud Eshimbetov va shifokor Muhabbat Qurbonbayevalar ham ishtirok etib, qatnashuvchilarga zaruriy bilimlarni berib o'tdilar. To'rtko'l tumani mahalla va ovul fuqarolar yig'ini aholisining asosiy drayveri qishloq xo'jaligi va dehqonchilik hisoblanadi. Shu bois aholi qatlamiga kuzgi yig'im-terimdan keyin bo'sh qolgan bog' oralaridagi yer maydonlardan unumli foydalanishga bag'ishlangan ko'rgazmali seminar tashkil qilindi. Seminarda To'rtko'l tumani fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari bo'limi, hududdagi fermer xo'jaliklari raislari hamda ovul fuqarolar yig'ini faollari ishtirok qildilar. Xususan 2-chi sektorga qarashli O'zbekiston ovul fuqarolar yig'inidagi Venera Bonu fermer xo'jaligida har bir qarish yerdan unumli foydalanayotgan fermer xalqimiz dasturxoniga nafaqat meva, balki poliz mahsulotlari va sabzavotlarni ham yetkazib bermoqda. Bugun fermer xo'jaligidagi bog' oralariga ekilgan ko'zga bug'doy bir tekis unib chiqqan. Shu bilan birgalikda hosildan bo'shagan yerlarga piyoz va sarimsoq piyoz ekish ishlari jadal olib borilmoqda. Hududda 25 gektar bog' mavjud bo'lib, bog' oralariga bugungi kunda turup, karam, qizil lavlagi kabi poliz ekinlari yetishtirilmoqda. Turkmanko'la mahalla fuqarolar yig'inida 4 bog' bo'lib, umumiy maydoni 12 gektarni tashkil qiladi. Aholining oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash maqsadida bog' oralariga 90 bosti ekinlari ekilmoqda. Hudud aholisi nafaqat tumanimiz, balki respublikamizning boshqa viloyatlarini sifatli meva-sabzavotlar bilan ta'minlab kelmoqda. Beruniy tumanida voyaga yetmaganlar orasida huquqbuzarlik, jinoyatchilik, erta turmush qurish va boshqa salbiy holatlarning oldini olish maqsadida targ'ibot tadbirlari muntazam ravishda o'tkazilib kelinmoqda. Muxbirimiz ushbu lavhada mavzuga batafsil to'xtaladi. Bugungi kunda yurtimizda voyaga yetmaganlarning nazoratsizligi, qarovsizligiga, ular tomonidan huquqbuzarliklar yoki boshqa g'ayri-ijtimoiy xatti-harakatlar sodir etilishiga imkon beradigan sabablar va shart-sharoitlarni aniqlash hamda bartaraf etishga qaratilgan yakka tartibdagi
Profilaktika ishi bilan birgalikda amalga oshiriladigan ijtimoiy, huquqiy, tibbiy va boshqa chora-tadbirlar tizimi yanada kuchaytirilmoqda. Tuman hokimligi bolalarni himoya qilish shobasi xodimlari va maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi psixologik mutaxassislari bilan birgalikda 56-chi umumta'lim maktabi o'quvchilarining davomati o'rganilib, o'quvchilar bilan suhbatlar o'tkazildi. Suhbat davomida o'quvchilarga zo'ravonlik va kamsitishlarsiz sog'lom shaxslar aro munosabatlarini rivojlantirish bo'yicha ko'chada xulq-atvor va xavfsizlik qoidalari to'g'risida tushunchalar berildi. Yangi O'zbekistonda yashil makonda birga yashaylik g'oyasini ilgari surilgan holda To'rtko'l tumanida yurtimni obod qilaman loyihasi doirasida bir qator tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ana shunday aksiyalar haqida galdagi lavhamizda so'z boradi. Yashil makon umumilliy loyihasi doirasida xususan tumandagi Yaxtilik mahalla fuqarolar yig'inida ham mahalla bog'i tashkil qilindi. Unda mahalla va ovul fuqarolar yig'ini raislari, mahalla faollari hamda xotin-qizlar ishtirok qildilar. Loyiha davomida ko'chatlar orasiga 90 bosta ekinlardan piyoz ham ekildi. Bundan tashqari hududdagi ziyokor mahalla fuqarolar yig'inida o'tkazilgan yashil makon umumilliy loyihasida faol ayol-qizlar ham ishtirok qildilar. Tadbirda tuman hokimi o'rinbosari Inobat Jumabayeva ham ishtirok qilib, mahalla faol ayollari bilan birgalikda onalar bog'ini tashkil qilishda o'z hissalarini qo'shdilar. Ushbu aksiya doirasida tumandagi mahallalarda har bir xonadonlarda obodonlashtirish va ko'chat ekish ishlari olib borildi. Tumanda obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari davom etmoqda. Piyoda masalasi. Ular tomonidan sodir etilayotgan qoidabuzarliklar. Piyodalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalari eng muammoli holatlardan biri bo'lib qolmoqda. Tuman maktabgacha va maktab ta'lim bo'limi tasarrufidagi 41-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti ahil jamoasi tomonidan oylik doirasida yo'l qoidasi umr foydasi mavzusida ochiq mashg'ulot jarayoni tashkil etildi. Jajji bolajonlar qoidalarni she'rlar orqali ifoda qilib berdilar. Yo'llardagi har bir belgining o'z vazifasi borligini bilib oldilar. Tashkilot tarbiyalanuvchilari ta'lim jarayonida faol ishtirok etib, kundalik hayotimizning ajralmas qismiga aylangan qoidalarning asosiy mazmuni bilan bevosita o'zlari ishtirok qilgan holda tanishdilar. Sujetli rolli ishtiroklari orqali bolajonlarning kasblariga bo'lgan qiziqishlari ortganini ham ko'rishimiz mumkin. Galdagi lavhamiz Xorazm viloyati Xonqa tumanida o'tkazilgan sayyor sud majlisidan tayyorlandi. Jumladan, jazo muqarrarligini ta'minlash, mahkumlar ongida qonunga itoatkorlik hissini uyg'otish borasida Xorazm viloyati Xonqa tumani ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati probatsiya guruhi hisobida turib, jazo o'tab kelayotgan 8 nafar nazorat ostidagi shaxslarga nisbatan jinoyat ishlari bo'yicha Xonqa tuman sudi bilan hamkorlikda sayyor sud majlisi o'tkazilib, sud majlisida nazorat ostidagi shaxslarga nisbatan kiritilgan taqdimnomalar ko'rib chiqilib, qat'iy tuzalish yo'liga o'tgan. Qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan, foydali mehnat bilan shug'ullanib, jazo o'tash tartib qoidalariga to'liq rioya qilib kelayotganliklar uchun 8 nafar shaxslarga nisbatan tayinlangan jazodan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-chi moddasi 3-chi qismiga asosan jazo muddatlaridan ilgari shartli ravishda ozod qilindilar. O'tkazilgan sayyor sudlar mahkumlar ongida qonunga itoatkor, xulq-atvorni, insonga, mehnatga, ijtimoiy turmush qoidalari va an'analarga hurmat munosabatini shakllantirish tizimini takomillashtirishda o'zining ijobiy samarasini beradi. Lexus O'zbekiston Respublikasi qonun hujjatlari ma'lumotlar milliy bazasi hisoblanib, hozirgi davrda Adliya vazirligi huzuridagi huquqiy axborot bilan ta'minlash markazi tomonidan yuritiladi. Ushbu markaz tomonidan qonun hujjatlarini tizimda saqlash, shuningdek O'zbekiston Respublikasi qo'shilgan hamda ratifikatsiya qilgan hujjatlarni tizimda saqlash kabi vazifalarni amalga oshiradi. Bu esa foydalanuvchilar uchun qo'shimcha qulayliklar yaratiladi. Shu o'rinda fake ma'lumotlarga to'xtalib o'tiladigan bo'lsa, fake ma'lumotlar asosan Telegram kanallari, ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqatiladigan soxta xabarlar va uydirmalardan iborat. Bularni professional nuqtai nazardan ajratib olish muammo tug'dirmaydi. Lekin shunday soxta uydirmalar, fake ma'lumotlar bo'ladiki, ularni ajratib olish
muammo bo'ladi hamda chuqur omma orasiga kirib boradi. Bu qanday? Bu tekshiruv xulosalariga hamda rasmiy hujjatlarga asoslangan hamda shunday ko'rsatkichlardan iborat bo'lgan soxta uydirmalar hisoblanadi. Bu hattoki huquqiy axborot savodxonligi mavjud bo'lgan shaxslarni ham o'z ta'siriga tushira oladi. Bunday holatlar uchun esa qonunchiligimizda ma'muriy hamda jinoiy javobgarliklarni belgilab o'tilgan. Xususan shaxsni obro'sizlantiradigan hamda uni qadr-qimmatini kamsitadigan ma'lumotlarni Telegram ijtimoiy tarmoq tizimi orqali tarqatilish, bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravarigacha bo'lgan miqdorda jarima solinishiga. Bunday harakatlar esa jamoat tartibi va jamoat xavfsizligiga tahdid solgan uydirmalar tarqatilishi bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravaridan 100 baravarigacha. Ushbu holatlar ma'muriy javobgarlik qo'llanilgandan keyin takror holda sodir qilinishi jinoiy javobgarlikni keltirib chiqarib, ushbu jinoiy javobgarlikda bazaviy hisoblash miqdorining 150 baravarigacha bo'lgan miqdorda jarima solinishiga hamda shaxsga 240 soatgacha bo'lgan majburiy jamoat ishlariga yoki 2 yillik axloq tuzatish ishlari yoki 2 yillik ozodlikni cheklash kabi jazolarning qo'llanilishiga sabab bo'ladi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.